Apam rahmetli kişiliğimiz değil. Ben yok, sadece var ama. Yani sadece bir de rastgele olmalar, süzümler, karakal. Cahitli, cahitli. Siz de kendin içeri kadınlar da var işte. Futbolist mi oldu? Oraya futbolist. Yerde. Ha, o futbolist o. Futbolist. Oraya futbolist. Ooo, ana bu. Mahmur. Bu futbolist. Oğlunla birga bora akademiyaga gibi bira mız? Bunga musobaqa, buniga musobaqa bo'lganda xabarlashib tur, men o'g'lingni qo'shtiraman. 150 bor bo'ldi. Men bezdagan o'g'limdan qildirdim, 150 bor. Bo'ldi, bo'ldi. Mana shular bilan edi-da hammasi. Zbor. İspanya'ya ketadi, u yoqqa ketadi. Bo'ldi, bo'ldi, xudo xolasa, oke. Ha. Hamma borib olib sraz yana borib. Kerak aka kishi bordi. Yodgar aka. Yodgar aka. Sizga yaxshi ana bo'ldi. Voy, ey. Ey. Yaxshi. Bizi do'stlikka bor. Bu uchalasi bitta uyni bolalari. Bu ikkalasi bitta uyni. Bo'g'ishib qoldi. Bir kun birinchi kelganda ikkalasi urushib ketyapti ajrash. Men borib to'xtatdim-da jo'ra bo'linglar deb. Ha, bir urushib katta bo'ladi. Ey, urush talashib, urush talashib.